Ipayin bilan mezokar ketyaptimi? Ketyapti. Ichyaptimi dorilarni? Ikki mahal qo'yingda bunga Sinupret, pankreat bering. O'zimizni Sinupretdan bersalar ham bo'ladi, lekin ko'chanikini olib, bizniki Sinupret emas. Ne sanatoriyga yotqizadigan bo'lsangiz, 3 kunga. Nima, 3 kunga to'lasa, qo'shib berasiz kuniga. 3 kun qo'shib bering. Sanatoriy. Gapirib bersak, shuni qo'shib berasiz. 2 oy 5 kun bo'ladi. Uni 2 tomchi emas, 4 tomchi qilasiz. Uni yarimta qilasiz. Uni ketaveradi, inchalarni qo'shasiz. Так, bu ketadi, buni 2 mahal qilasiz. Korteksin qo'yib olasiz. Uni sabr malham, nerarayt, pankarayt, и nima, immunarayt bilan bronxorayt berasiz. И biovital qilasiz. Shu, Petrozardan 3 marta bo'lsa. Har kuni. Har kuni olsin. Faqat bitta shart bilan oyog'ini issiq ushlaysiz. Mana. Alloh Sizlarga to'g'risida.